Ushlang! Sasyona, seni sassiq hidingdan saroyda toza havo qolmadi. Jun xonimni eri bilan yurding, afv qildim. Chang xonimni eri bilan yurding, afv qildim. Aygo, aygo, bu erkak zotiga tushunmayman-da, faqat sassiqlar bilan yuradi. Saroyda bitta ham erkak zoti qolmadi. Hammamiz ersiz qoldik. Men allaqachon buni zahar berib o'ldiringlar degan edim. Nima bo'ldi? Xonim, zahar olib kirgan qiz Sasyonani hididan zaharlanib o'ldi. Saroyga освежитель sepinglar degan edim. Nima bo'ldi? Xonim, освежитель qilaverib bog'imizda bironta ham sakura daraxti qolmadi. Ay, chinchaqotika. Menga qara. Odam bo'lsang bo'l, bo'lmasang mana lalaku qo'ltiq osti yostiqchalari. Tez tushuntir. Lalakuni olasan, paketchasidan ochasan, mana buni olasan, yengga yopishtirasan. Qarabsanki, hid ham yo'q, ter ham yo'q. Tushundingmi? Katta xonim, siz adashyapsiz. Men umuman sasimayman. Ay. Sassiqlarning eng katta xatosi ularni o'zlarini hidi o'ziga kelmaydi.